Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Bugun juda muhim masalani tushuntirib beraman. Yoshga doir ustamalar bekor qilinadimi? 6000 yoshdan 4000 yoshgacha bo'lgan fuqarolarga qanday ustama bor? Qaysi to'lov saqlanadi? Qaysi biri esa noto'g'ri tushunilmoqda? Bu ma'lumot har bir oilaga tegishli. Chunki deyarli har bir xonadonda pensioner ota-ona, bobo-buvi yoki yaqin qarindosh bor. Agar bitta noto'g'ri gapga ishonib, ariza bermasangiz yoki hujjatni vaqtida topshirmasangiz, oyma-oy olinishi mumkin bo'lgan puldan qolib ketishingiz mumkin. Shu sababli videoni oxirigacha ko'ring, hoziroq kanalga obuna bo'ling va videoga like bosing. Chunki bunday tushuntirishlar ko'pchilikka kerak bo'ladi. Men avvalo eng katta chalkashlikni ochiq aytaman. Odamlar orasida yoshga doir ustamalar bekor qilinar ekan, 60 yoshdan keyin qo'shimcha pul berilmaydi. Lekin yoshga kirganlarga ham ustama to'xtatiladi degan gaplar yuribdi. Bunday gaplar odatda biror qonun, qaror yoki pensiya tizimidagi o'zgarish noto'g'ri talqin qilinganda paydo bo'ladi. Aslida masalani ikkiga ajratib olish kerak. Birinchisi, yoshga doir pensiyaning o'zi. Bu inson pensiya yoshga yetganda zarur ish staji va pensiya hisoblash uchun kerak bo'lgan ma'lumotlar asosida tayinlanadigan asosiy pensiya. Masalan, erkak kishi 6 yoshga to'lganda, ayol kishi 75 yoshga to'lganda qonunda belgilangan shartlari bo'lsa, yoshga doir pensiya olish huquqiga ega bo'ladi. Bu pensiya ustama emas, bu asosiy pensiya turidir. Ikkinchisi pensiyaga qo'shib beriladigan ustama. Qo'shimcha to'lov yoki kompensatsiya. Mana chalkashlik ko'pincha shu joyda chiqadi. Ba'zi qo'shimcha to'lovlar yosh bilan bog'liq bo'ladi. Ba'zilari nogironlik, urush qatnashchisi maqomi, yolg'iz pensionerlik, parvarishga muhtojlik, davlat mukofoti yoki boshqa alohida holatlar bilan bog'liq bo'ladi. Shuning uchun yoshga doir ustama bekor bo'ldi degan gapni eshitganingizda darrov vahimaga tushmaslik kerak. Qaysi ustama haqida gap ketayotganini aniqlash kerak. Oldin ko'p odamlar pensiyani shunday tushunardi. Yoshga yetdim, pensiya tayinlandi, endi yoshim oshgan sari qo'shimcha pul ham avtomatik ko'payib boradi. Amalda esa har doim ham bunday emas. Pensiya tizimida to'lovlar aniq mezonlar asosida belgilanadi. Masalan, ish staji qancha, o'rtacha ish haqi qanday hisoblangan, pensiya tayinlash vaqtida qanday hujjatlar topshirilgan, insonda imtiyozli maqom bormi yoki yo'qmi? Shularning hammasi ta'sir qiladi. 60 yoshga kirgan erkak yoki 55 yoshga kirgan ayol pensiya olishi mumkin. Lekin faqat yoshning o'zi alohida ustama degani emas. Ya'ni inson 60 yoshga kirdi. Demak, pensiyasiga avtomatik ravishda katta ustama qo'shiladi degan qoida hamma uchun bir xil shaklda ishlamaydi. 6 yosh bu pensiya huquqi paydo bo'ladigan bosqich. Lekin qo'shimcha to'lov masalasi boshqa asoslar bilan belgilanadi. Avvallar ayrim toifadagi pensionerlarga turli qo'shimchalar bo'lgan. Masalan, nogironligi bo'lgan shaxslar, urush qatnashchilari, ularga tenglashtirilgan shaxslar, yolg'iz yashovchi va parvarishga muhtoj pensionerlar. Ta'lim yoshdan oshgan fuqarolar bo'yicha alohida tartiblar mavjud bo'lgan. Ammo ko'pchilik bularning barchasini bitta nom bilan, ya'ni yosh ustamasi deb atab yuboradi. Natijada bir to'lovdagi o'zgarish hamma pensionerlarga tegishli ko'rinadi. Endi asosiy savolga kelamiz, nima o'zgardi? Eng muhim jihat shuki, so'nggi yillarda pensiya va ijtimoiy to'lovlar bo'yicha tizim bosqichma-bosqich tartibga solinyapti, raqamlashtirilyapti. Ayrim eski nomdagi to'lovlar birlashtirilmoqda yoki boshqacha tartibda hisoblanmoqda. Shu jarayonda ayrim joylarda ustama bekor qilinadigan ibora paydo bo'ladi. Lekin har doim ham bu pulingiz butunlay kesiladi degani emas. Masalan, ba'zi to'lovlar alohida satr sifatida ko'rsatilmasligi mumkin. Lekin umumiy pensiya tarkibida hisobga olinishi mumkin. Yoki aksincha, oldin ayrimlarga odat bo'yicha qo'shib kelinayotgan to'lov endi faqat hujjat, maqom va aniq asos bo'lsa berilishi mumkin. Ya'ni tizim hamma eshitgan gap bo'yicha emas, hujjat bo'yicha ishlashga o'tmoqda. Shu yerda men tomoshabinlarga juda muhim ogohlantirish beraman. Agar sizga mahallada navbatda, bozorda yoki tanishlar orasida ustama bekor bo'libdi deyishsa, darhol xulosa chiqarmang. Pensiya bo'yicha rasmiy ma'lumotni pensiya jamg'armasi bo'limi, davlat xizmatlari markazi yoki MyTKP.uz orqali tekshirish kerak. Chunki bir odamning holati boshqa odamnikiga mutlaqo o'xshamasligi mumkin. Endi kimlar alohida e'tibor berishi kerakligini tushuntiraman. Birinchi navbatda kaxan yoshga yaqinlashayotgan yoki kaxan yoshga to'lgan pensionerlar. Chunki amaliyotda eng ko'p savol aynan shu yosh bilan bog'liq bo'ladi. Ko'pchilik chekimli yoshdan keyin pensiyaga qo'shimcha to'lov bormi? U avtomatik tushadimi, ariza kerakmi deb so'raydi.
Tazmin yoshdan keyingi qo'shimcha to'lovlar odatda parvarish, keksalik salomatlik holati va qonunda belgilangan alohida mezonlar bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Shuning uchun yaqin yoshga to'lgan odamning pensiya ishini albatta qayta tekshirtirish kerak. Ikkinchi toifa yolg'iz yashovchi pensionerlar. Masalan, farzandlari boshqa viloyatda yoki chet elda, o'zi esa yolg'iz yashaydi. Bunday holatda ham avtomatik ravishda hamma to'lov beriladi deb o'ylamaslik kerak. Yolg'iz yashash faktini tasdiqlovchi ma'lumot, doimiy ro'yxat, oila tarkibi, mahalla ma'lumotnomasi yoki tegishli tizimdagi ma'lumotlar muhim bo'lishi mumkin. Agar hujjatda u kishi boshqa oila a'zolari bilan bir manzilda ko'rsatilgan bo'lsa, amalda yolg'iz yashasa ham tizim uni yolg'iz deb ko'rmasligi mumkin. Uchinchi toifa nogironligi bo'lgan pensionerlar. Agar pensionerda nogironlik guruhi bo'lsa, uning pensiya hisob-kitobida yoki qo'shimcha to'lovlarida alohida tartiblar bo'lishi mumkin. Lekin bu yerda ham muhim nuqta bor. Nogironlik muddati tugagan bo'lsa, qayta tibbiy ko'rikdan o'tish kerak bo'lsa, hujjat yangilanmagan bo'lsa, to'lovda muammo chiqishi mumkin. Odamlar ko'pincha oldin olayotgan edim, nega kamaydi deb hayron qoladi. Sababi ko'pincha maqom muddati hujjat yoki elektron bazadagi ma'lumot bilan bog'liq bo'ladi. To'rtinchi toifa ishlayotgan pensionerlar. Ayrim odamlar pensiyaga chiqqandan keyin ham ishlashda davom etadi. Ishlayotgan pensionerning pensiyasi va qo'shimcha to'lovlariga oid tartiblar ishlamaydigan pensionernikidan farq qilishi mumkin. Masalan, qayta hisoblash, ish stajining qo'shilishi, ish haqi bo'yicha ma'lumotlarning yangilanishi kabi masalalar bor. Shu sababli ishlayotgan pensioner har yil yoki ma'lum davrlarda pensiyasini qayta hisoblatish imkoniyatini tekshirtirib turishi kerak. Endi kimlar vahimaga tushmasligi kerak? Agar siz oddiy yoshga doir pensiya olayotgan bo'lsangiz, pensiyangiz qonuniy tayinlangan bo'lsa, hujjatlaringiz to'liq bo'lsa, sizga hech kim sababsiz endi yoshga doir pensiya bekor bo'ldi deb pulingizni to'xtatib qo'ya olmaydi. Yoshga doir pensiya alohida ustama emas, bu asosiy ijtimoiy kafolatdir. Uni bekor qilish uchun shunchaki mish-mish yetarli emas. Masalan, 62 yoshli erkak 3 yil ish staji bilan pensiya olyapti. U odam 6 yosh ustamasi bekor bo'lar ekan degan gapni eshitib qo'rqadi. Lekin u olayotgan puling asosiy qismi yoshga doir pensiya hisoblanadi. Bu uning mehnat staji va pensiya yoshiga yetgani asosida tayinlangan. Agar u alohida imtiyozli ustama olmayotgan bo'lsa, ustama bekor bo'ldi degan gap uning asosiy pensiyasiga bevosita ta'sir qilmasligi mumkin. Yana bir misol. 17 yoshli ayol 25 yil ishlagan, pensiyasi odatdagi tartibda tayinlangan. Unga qo'shimcha ravishda nogironlik, urush qatnashchisi, parvarish yoki boshqa maxsus to'lov belgilanmagan. Bunday holatda u mening yoshim 67 bo'ldi. Demak, alohida ustama bo'lishi shart deb o'ylamasligi kerak. Yoshning o'zi har doim alohida ustama yaratmaydi. Lekin pensiya noto'g'ri hisoblangan bo'lsa, ish staji kiritilmay qolgan bo'lsa, ish haqi ma'lumotlari to'liq olinmagan bo'lsa, bu boshqa masala. Buni albatta tekshirtirish kerak. Keling, raqamlar bilan tushuntiraman. Birinchi holat, 6 yoshli erkak pensiyaga chiqdi. Uning 28 yil ish staji bor. Pensiya hisoblashda oylik ish haqi ma'lumotlari to'liq kiritilgan. U odam 6 yoshga kirdim, yana ustama ham qo'shiladi deb kutadi. Lekin unga tayinlangan summa aslida uning asosiy yoshga doir pensiyasi bo'ladi. Agar unda boshqa imtiyozli maqom bo'lmasa, alohida yosh ustamasi avtomatik qo'shilmasligi mumkin. Bu noto'g'ri emas, bu pensiya tizimining tartibi. Ikkinchi holat, takkonzun yoshga to'lgan bu pensiya olyapti. Farzandlari bor, lekin ular boshqa shaharda yashaydi. Bu o'zi yolg'iz, sog'lig'i zaif, doimiy parvarishga muhtoj. Mana shu holatda faqat yoshga qarab emas, balki parvarishga muhtojlik, yolg'iz yashash, tibbiy xulosa va ijtimoiy holat bo'yicha qo'shimcha imkoniyatlar bor yo'qligini tekshirtirish kerak. Agar hujjatlar to'g'ri rasmiylashtirilsa, unga tegishli to'lov yoki yordam tayinlanishi mumkin. Agar hujjatlar topshirilmasa, tizim bu holatni bilmaydi va pul avtomatik tushmasligi mumkin. Uchinchi holat, 7 yoshli ota pensiya olayapti, lekin 10 yil oldingi ish staji pensiya ishiga kiritilmagan. U menga yosh ustamasi kerak deb yuradi. Aslida esa muammo boshqa joyda. Uning pensiyasi boshidan kam hisoblangan bo'lishi mumkin. Bunday holatda yosh ustamasini izlashdan oldin mehnat daftarchasi, arxiv ma'lumotlari, ish haqi to'g'risidagi hujjatlar qayta tekshiriladi. Ba'zan odamlar qo'shimcha ustama qidirdi, lekin natijada eski staj tasdiqlanib pensiya miqdori oshdi. 4-holat, ba'zan 2 yoshli kishi nogironlik guruhi bilan pensiya olgan.
lekin tibbiy hujjat muddati tugagan yoki elektron bazaga yangilanish kiritilmagan. Bu yosh ustamasini bekor qilishdi deb o'ylaydi. Aslida esa to'lovdagi o'zgarish nogironlik maqomi yoki hujjat yangilanmagani bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Shuning uchun pensiya kamaygan yoki qo'shimcha to'lov tushmay qolgan bo'lsa, birinchi savol shunday bo'lishi kerak. Qaysi asos bo'yicha to'lov to'xtagan? Endi eng ko'p beriladigan savol 60 yoshdan taqim yoshgacha aniq qanday ustama bor? Men buni oddiy tilda aytaman. 60 yoshdan tekin yoshgacha bo'lgan davrda hamma pensionerlarga faqat yoshi uchun bir xil qo'shimcha ustama beriladi deb umumiy qo'yda sifatida aytish to'g'ri emas. Bu yosh oralig'ida asosiy e'tibor pensiya tayinlanishi, ish staji, ish haqi, imtiyozli maqomlar, nogironlik, boqimandalik, maxsus xizmatlar va boshqa qonuniy asoslargadir. Demak, 60 yoshga kirgan har bir erkak yoki 55 yoshga kirgan har bir ayol avtomatik ravishda yosh ustamasi degan alohida qo'shimcha oladi deb kutmasligi kerak. Lekin bu inson hech qanday qo'shimcha ola olmaydi degani ham emas. Agar u nogironligi bo'lgan shaxs bo'lsa, yolg'iz yashasa parvarishga muhtoj bo'lsa, alohida xizmatlari yoki qonunda ko'rsatilgan maqomlari bo'lsa, qo'shimcha to'lovlar masalasi alohida ko'rib chiqiladi. Dagun yosh masalasi esa alohida e'tibor talab qiladi. Ko'p tizimlarda vaksina yoshdan oshgan fuqarolar keksaligi va parvarishga ehtiyoj sababli alohida ijtimoiy himoya toifasi sifatida qaraladi. Lekin bu yerda ham pasportda vaksina yosh bo'ldi. Ertasi kuni hamma narsa o'z-o'zidan qo'shiladi deb kutish xato bo'lishi mumkin. Eng to'g'ri yo'l taqim yoshga to'lgandan keyin pensiya bo'limiga murojaat qilib, mening yoshim baqimga to'ldi, menga qo'shimcha to'lov, parvarish puli yoki boshqa imtiyozli to'lov tegishlimi deb rasmiy so'rash. Endi ko'pchilik bilmaydigan nozik joylarni aytaman. Birinchi nozik jihat, bir nechta imtiyoz bir vaqtda bo'lsa, ularning hammasi avtomatik qo'shilavermaydi. Ba'zan qonunda eng yuqori miqdordagi bittasi beriladi. Yoki bir-birini takrorlaydigan to'lovlar qo'shib berilmaydi degan tartib bo'lishi mumkin. Masalan, inson bir vaqtning o'zida nogironlik bo'yicha ham, keksalik bo'yicha ham, boshqa maqom bo'yicha ham yordam so'rashi mumkin. Lekin yakuniy hisob-kitobda qaysi to'lovlar birga berilishi, qaysi biri almashtirilishi alohida aniqlanadi. Ikkinchi nozik jihat, ro'yxat va yashash joyi. Pensioner bir joyda ro'yxatda turib, boshqa joyda yashasa, hujjatlarda chalkashlik paydo bo'ladi. Ayniqsa yolg'iz yashash, parvarish mahalla tomonidan tasdiqlanadigan holatlar ijtimoiy yordam masalalarida bu juda muhim. Agar bu qishloqda yashasa, lekin pasport bo'yicha o'g'lining uyida ro'yxatda tursa, tizim uni yolg'iz yashaydi deb ko'rmasligi mumkin. Bunday holatda hujjatlarni tartibga keltirish kerak. Uchinchi nozik jihat, bank kartasi va to'lov tushishi. Ba'zan pensioner ustamam bekor bo'ldi deydi. Aslida esa bank kartasi muddati tugagan, karta bloklangan, hisob raqami o'zgargan yoki to'lov kuni kechikkan bo'ladi. Shuning uchun pul tushmasa, avval bankdan, keyin pensiya bo'limidan tekshirish kerak. Ayniqsa keksa insonlar karta almashganda yangi hisob raqami to'g'ri bog'langanmi? SMS xabar kelyaptimi? Bank ilovasida ko'rinyaptimi? Bularni farzandlari bilan tekshirtirsin. 4-chi nozik jihat, pensiya qayta hisoblash masalasi. Ko'pchilik faqat ustama haqida o'ylaydi, lekin pensiyani qayta hisoblash orqali ham miqdor oshishi mumkin. Masalan, ish staji to'liq kiritilmagan, arxivdan ish haqi ma'lumoti topilgan, harbiy xizmat davri yoki boshqa qonuniy davrlar hisobga olinmagan bo'lishi mumkin. Bunday holatda ustama emas, asosiy pensiya qayta ko'riladi. Natijada pensiya oyma-oy ko'proq bo'lishi mumkin. 5-chi nozik jihat, og'zaki javobga ishonib qolmaslik. Siz pensiya bo'limiga borib og'zaki so'radingiz, kimdir sizga hech narsa yo'q dedi. Bu yetarli emas. Murakkab holat bo'lsa, yozma ariza bering. Yozma arizaga yozma javob bo'ladi. Yozma javobda qaysi qonuniy asos bilan rad etilgani ko'rsatiladi. Agar javob noto'g'ri bo'lsa, yuqori tashkilotga yoki sudga murojaat qilish imkoniyati paydo bo'ladi. Og'zaki gap esa keyin isbot bo'lmaydi. Endi nima qilish kerakligini aniq aytaman. Birinchi qadam, pensiya miqdoringiz tarkibini tekshirtiring. Mening pensiyam nechta qismdan iborat? Asosiy pensiya qancha? Ustama yoki qo'shimcha to'lov bormi? Bo'lsa qaysi asosda berilyapti deb so'rang. Buni pensiya jamg'armasining tuman yoki shahar bo'limida, davlat xizmatlari markazida yoki elektron xizmatlar orqali tekshirish mumkin. Ikkinchi qadam, hujjatlarni yig'ing. Sizda pasport yoki ID karta, pensiya guvohnomasi, mehnat daftarchasi, ish stajini tasdiqlovchi hujjatlar, arxiv ma'lumotlari, nogironlik bo'yicha tibbiy hujjatlar, oila tarkibi yoki yashash joyi bo'yicha ma'lumotlar.
bank karta rekvizitlari tayyor bo'lsin. Agar gap taqsimon yoshdan oshgan odam haqida ketayotgan bo'lsa, uning salomatlik holati, parvarishga ehtiyoji va yolg'iz yashash holati bo'yicha hujjatlar ham kerak bo'lishi mumkin. 3-qadam. Arizada aniq yozing. Masalan, men 8 yoshga to'lganligi munosabati bilan pensiyamga qo'shimcha to'lovlar, ustamalar, parvarish bilan bog'liq to'lovlar yoki boshqa ijtimoiy yordamlar tegishli yoki tegishli emasligini aniqlab berishingizni so'rayman deb yozish mumkin. Agar pensiya kamaygan bo'lsa, pensiya miqdori qaysi sababga ko'ra o'zgarganini va qaysi to'lov to'xtatilganini yozma ravishda tushuntirib berishingizni so'rayman deb yozing. 4-qadam, javobni saqlang. Har qanday yozma javob, kvitansiya, ariza nusxasi, qabul qilingan sanani tasdiqlovchi hujjat juda muhim. Chunki keyin siz yuqori tashkilotga murojaat qilsangiz, men murojaat qilganman, mana javob deya olasiz. Ko'pchilik aynan shu joyda xato qiladi, ariza beradi, lekin nusxa olmaydi. Javobni saqlamaydi. Keyin esa masalani isbotlash qiyin bo'ladi. 5-qadam, agar keksa ota-onangiz bo'lsa, ularning pensiyasini bir marta to'liq tekshirtiring. Men buni hamma farzandlarga tavsiya qilaman. Ota-onangiz hammasi joyida deb yurishi mumkin. Lekin ular qaysi ustama borligini, qaysi hujjat yetishmayotganini bilmasligi mumkin. Bir kun vaqt ajrating, pensiya hujjatlarini ko'ring, bankdan tushumlarni solishtiring, pensiya jamg'armasidan hisob kitobni so'rang. Ba'zan kichkina e'tibor bir necha oy yoki bir necha yil davomida qo'shimcha daromad olib keladi. Birinchi xato mish-mishga ishonish. Qo'shnim aytdi, mahallada shunday deyishdi. Internetda ko'rdim degan gaplar rasmiy asos bo'la olmaydi. Har bir pensionerning huquqi uning shaxsiy hujjatlari bilan belgilanadi. Ikkinchi xato, 6 yoshni ustama yoshi deb o'ylash. 6 yosh erkaklar uchun pensiya yoshidir. Lekin alohida ustama avtomatik degani emas. Ayollar uchun ham pensiya yoshi boshqa tartibda belgilanadi. Shuning uchun yoshga yetish, ustama olishni aralashtirib yubormang. 3-xato. 8 yoshga to'lganda hech qayerga murojaat qilmaslik. O'zi qo'shilib qoladi deb kutish har doim ham to'g'ri emas. Elektron tizimlar ishlaydi, lekin hujjat, maqom va holat tekshirilishi kerak bo'lgan vaziyatlar ko'p. 4-xato. Pensiya kamayganda sababini bilmasdan jim yurish. Agar bir oyda pul kam tushsa, darhol aniqlang. Bu bankdagi texnik muammo bo'lishi mumkin. Hujjat muddati tugagan bo'lishi mumkin. Biror qo'shimcha to'lov to'xtagan bo'lishi mumkin. Sababini bilmasangiz, huquqingizni himoya qila olmaysiz. 5-xato, eski ish stajini izlamaslik. Ko'pchilik arxivdan topilmaydi deb o'ylaydi. Lekin ayrim hollarda eski tashkilot ma'lumotlari arxivda saqlangan bo'ladi. Agar topilsa, pensiya qayta hisoblanishi mumkin. Ayniqsa Sovet davrida yoki 90-yillarda ishlagan fuqarolar buni tekshirtirib ko'rish kerak. Demak, bugungi mavzuning eng muhim xulosasi shuki, yoshga doir pensiya bilan yoshga bog'liq ustama bir xil narsa emas. 6 yoshga kirish pensiya huquqini anglatadi, lekin hamma uchun alohida avtomatik ustama degani emas. 6 yoshdan 90 yoshgacha bo'lgan fuqarolarda qo'shimcha to'lovlar bo'lishi mumkin. Lekin bu yoshning o'zi bilan emas, balki nogironlik, yolg'iz yashash, parvarishga muhtojlik, maxsus maqom, ish staji va boshqa qonuniy asoslar bilan bog'liq bo'ladi. 90 yoshga to'lgan pensionerlar esa o'z pensiya ishini albatta tekshirtirish kerak. Chunki aynan shu yoshdan keyin ayrim qo'shimcha imkoniyatlar paydo bo'lishi mumkin. Men sizga maslahat beraman. Bugunoq ota-onangiz, bobo-buvingiz yoki o'zingizning pensiya hujjatlaringizni bir ko'zdan kechiring. Qaysi to'lovni olayapsiz? Qaysi biri sizga tegishli bo'lishi mumkin? Qaysi hujjat yetishmayapti? Bularni aniqlang. Og'zaki gap bilan cheklanmay, kerak bo'lsa yozma ariza bering. Shunda siz mish-mish emas, aniq javob asosida harakat qilasiz. Agar sizning oilangizda 60 yoshdan oshgan yoki 80 yoshga yaqinlashgan pensioner bo'lsa, izohlarda yozing. Sizlarda qo'shimcha ustama bormi? Pensiya bo'limidan qanday javob olgansiz? Bu boshqa tomoshabinlarga ham foydali bo'ladi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga yuboring. Chunki bitta to'g'ri ma'lumot bir oilaning oyma-oy daromadini saqlab qolishi mumkin.